Shartim Sidik ham til ofatlaridan bir ofat hisoblanadi. Ofat bo'lganda ham katta ofatlardan hisoblanadi. Shartim Sidik so'zi arab tilida namina deyiladi. Va lug'at jihatidan, lug'aviy ma'nosida bekitilgan narsani izhor qilish, zohir qilish, ko'rsatish deyiladi. Biroq yerda bo'lganini gapirilib bekitilib qoldi. Chaqimchi keldi bu yoqqa, endi o'shanda oshkora qildi. Bir odamga borib chaqirdi. Ulamolarimiz ruhiy tarbiya masalalari chaqimchilikni ta'rif qilib aytishadiki, chaqimchilik birovning gapini buzg'unchilik niyatida boshqaga yetkazishdan iborat. Bir odamni gapini oladida boshqa odamga borib, sani u dedi, sani bu dedi deb gapiradi, maqsadi buzg'unchilik. Chaqirayotgan odamga zarar yetkazish, sani bu gapni olib gapirayotgan odamdan o'ziga bir tama umid qilish. Orada shu faqat buzg'unchilik niyatida gap tashlash. Shuning uchun ulamolarimiz chaqimchilikni zararlari yoki chaqimchilikdan kelib chiqish sabablari deganda ayni shu narsalarni aytadi. Nima uchun chaqimchilik sodir bo'ladi? Birinchidan shu chaqimchi odam u haqiqatan chaqimchilik qilayotgan odamni gapini olib birovga aytayotgan odamni zarar yetkazish maqsadi bo'ladi. Buni bir kunini ko'rsatib qo'yay. Mana demak paytini paylab yurganidi, endi bir kuchi yetadigan odamni gapini gapirdi, man buni aytsam buni topmaydida, mana zaharlanaman degan umidi bo'lishi mumkin. Yoki o'sha gapni olib chaqimchilik sifatida yetkazayotgan odamda bir tahasi bor. Borib o'shanga yoqish kerak, uni ko'nglini topish kerak, roziligini olish kerak. Ana undan keyin qanday bir tamasiga munosib, demak maqsadiga erishish yo'lida chaqimchilikni xizmat qildirish kerak. Yoki deydi o'zini nafsi buzuq, qalbi nohaq, ana shunaqa qo'yib chiqdi gaplarni odamlarning orasini buzishni yaxshi ko'radi, shaytonning gapiga kirgan. Shuning uchun chaqimchilik qiladi, deydilar ulamolarimiz.